Nimadaman dostum? Shisain is Tudais degan metro boru. O şehirdaman dostum. Shisain is Tudais degan metro bor ekan o'shaqa. Shisain degan mi bilmayman, qarochi tilim kelmayapti. O'sha metrodaman dostum. Xudo xolisi sal uyo-buyo bo'lib, bo'lib qoladi. Undan ko'ra kelsanglar shu yerda bir lama qilib beraman, yo bo'lmasam oshimiz bir zakaz qilsanglar bunday o'tirib. Ko'ramizda do'stim, agar nima bo'ladigan bo'lsa, juma kunliklarda ittiroq bo'shab qolishim ham mumkin, ozgina yana jitcha bordi do'stim, jitcha o'zimizga kelib olaylik.